Ushbu haftadagi Isroil hujumlarining eng katta qurboni Hamas yetakchisi Yahyo Sinvar bo'ldi. U maqsadli operatsiya oqibatida emas, tasodifiy hujum bilan vafot etgan. Isroil tomoni 62 yoshli Sinvarning so'nggi damlari aks etgan videoni e'lon qildi. Isroil mudofa kuchlari o'tgan yilning 7-oktyabr kuni boshlangan hujum uyushtiruvchisi deb biladi uni. Isroil rasmiylarga ko'ra, yil davomida razvedka idoralari tomonidan ovlangan Hamas yetakchisi guruhning yerosti yo'li tizimidan xavfsizroq joyga o'tishga uringan payti nishonga olingan. Marhum turgan joyni Tal al-Sulton hududini tintuv qilayotgan piyoda askarlar topgan. Harbiylar 3 nafar mo'ljaldagi shaxs binolar orasida harakatlanayotganini ko'rib, o't ochgan. Natijada otishma boshlanib, Yahyo vayron bo'lgan binoga qochib kirgan, shundan so'ng obyektga tank snaryadi va raketa otilgan. Isroil harbiylari vakili Counter Admiralining aytishicha, nishon shunchaki jangchi sifatida mo'ljalga olingan. Harbiylar vayron bo'lgan binoga kirib, uni qurol-yarog', o'q o'tkazmaydigan kiyim va 10 ming dollardan ko'proq pul bilan topgan. Sinvarning vafoti DNK testi, jumladan stomatologiya yozuvi va boshqa usuldagi tekshiruv o'tkazilgandan so'ng oshkor qilingan. The New York Times gazetasi iqtibos keltirgan 4 isroillik harbiy zobitga ko'ra, Sinvar mintaqada muntazam operatsiya o'tkazayotgan va kutilmaganda unga to'qnash kelib qolgan stajyor otryad rahbarlari tomonidan o'ldirilgan. Pentagon AQSh qo'shinlarining qotillikka aloqasi yo'qligini bildirdi. Marhum hayotining so'nggi oylarida Isroil razvedkasiga o'zini kuzatish imkonini beruvchi telefon va boshqa aloqa vositalaridan foydalanishni to'xtatgan edi. Uning so'nggi 20 yil ichida Hamas G'azo hududiga qazgan ulkan tunnellari tarmog'ida yashiringanga ishonishgan. Vaholanki ushbu yerosti yo'llarining ko'pi urush payti Isroil kuchlari tomonidan aniqlangani ma'lum. Voqeadan bir kun o'tib, Khalid Mashal guruh rahbari sifatida tanishtirildi. U muzokaralar va mahbuslar masalalarida ishtirok etayotgan barcha tomonlar bilan muzokara olib boradi. Hamas Sinvarning o'ldirilishi ortidan asirlarni almashish va urushni to'xtatish bo'yicha muzokaralar tobora qiyinlashib borishini ta'kidlagan. AQSh prezidenti Jo Bayden Sinvarning o'ldirilishini izohlar ekan, bu urushni tugatish vaqti keldi deya ta'kidladi jurnalistlar bilan suhbatda. Netanyaxuni telefon orqali tabriklagan Jo Bayden, Yahyo Sinvarning o'limi Isroil, AQSh va dunyo uchun yaxshi kunligini aytib, holatni Al-Qoida yetakchisi Usama bin Laden o'ldirilgandan keyin Qo'shma Shtatlarda boshdan kechirilgan tuyg'ular bilan qiyosladi. Urushni tugatish va garovga olinganlarni uylarga qaytarish vaqti keldi degan u. Biz bunga tayyormiz. G'azoda sulhga erishish uchun qadam tashlash kerak. Bayden AQSh davlat kotibi Isroilga tashrif buyurishini ham oshkor qildi. Uning so'zlariga ko'ra, bir necha kundan keyin Antony Blinken Yahudiy davlatida hamkasblar bilan mavjud vaziyatni muhokama qiladi. Shuningdek, vitse-prezident Kamala Harris, Fransiya yetakchisi Emmanuel Macron, Italiya tashqi ishlar vaziri Antonio Tajani ushbu vaziyat tinchlikni ta'minlash uchun imkoniyat ekanini aytgan bo'lsa-da, Benjamin Netanyahu urush Sinvarning o'limi bilan tugamasligini e'lon qilgan. Agar Hamas qurollarni tashlab garovga olinganlarni qaytarib bersa, bu urush tugashi mumkin degan Netanyahu. Iron rahbari Yahyo Sinvar o'ldirilishi qarshilik ruhini kuchaytirishga ishonadi. Hizbulloh ham urushni eskalatsiya bosqichiga o'tkazishini va'da berdi. Isroil matbuotiga ko'ra, 19-oktyabr kuni ertalab Livan hududidan Isroilga uchirilgan 3 ta drondan biri Netanyahuning Kisaridagi shaxsiy uyini nishonga olgan. O'sha vaqtda Netanyahu qarorgohida bo'lmagan, shuningdek boshqalarga zarar yetmagan aytilmoqda. Mamlakat askarlarining ma'lum qilishicha, dron kirib kelganda havo mudofaasi tizimi uni to'xtata olmagan va videoda dron harbiy vertolyot yaqinidan uchib o'tgani ko'rinadi. Livan telekanallariga ko'ra, uchirilgan 3 ta drondan 2 tasi tutib olingani, bittasi esa Kisariyadagi binoga katta talafot yetkazgan. Bundan tashqari, Isroilning Livanga hujumlari davom etmoqda va Eronga javob zarbasini berishga tayyorgarlik ko'rayotgan ham ma'lum. Ushbu hafta 100 yilda Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy ishtirokida Yevropa ittifoqi sammiti bo'lib o'tdi. Yevropa ittifoqi yetakchilari Ukrainani tuzilmaga a'zolik qilish yo'lida va islohot o'tkazishda qo'llab-quvvatlash niyatini yana bir bor tasdiqladi. Sammitda Ukraina yetakchisi taqdim etgan g'alaba rejasi tinglangan. Davlatlar ham yil oxirigacha Kiyevga G7 tomonidan ajratilgan 45 milliard yevroning 35 milliardini berish majburiyatini tasdiqlashgan. Bundan tashqari, Ukrainaning energiya xavfsizligini yaxshilash va Yevropa ittifoqi bilan integratsiyalashuvni kuchaytirish bo'yicha qaror qabul qilindi. Yetakchilar Rossiyaning Ukraina port infratuzilmasi, xususan
tijorat kemalariga hujumini va oziq-ovqatdan qurol sifatida foydalanishini qoraladi. Xalqaro hamkorlar bilan kelishilgan holda Ukraina tiklanishini qo'llab-quvvatlashga sodiq qolishini bildirdi. Shuningdek, Ukrainani tiklash bo'yicha navbatdagi konferensiya 2025-yil iyul oyida Italiyada bo'lib o'tishi eslatilgan. Ukraina rahbari Vladimir Zelenskiy AQSh prezidentligiga nomzod Donald Trump bilan suhbatda Ukraina NATO'ga a'zo bo'lish zarurligini muhokama qilgan va Kiyev yadro quroldan voz kechganini eslatgan. Bu haqda Yevropa Kengashi yig'ilishidan so'ng o'tkazilgan matbuot anjumanida ma'lum qilingan. Qo'shimcha qilinishicha NATO'ga a'zo davlatlar bugun urush holatida emas. Shu sababli Ukraina yadro qurolini emas, NATO'ni tanlaydi. Shuningdek, sheriklar g'alaba rejasini qo'llab-quvvatlamasa, bu xato Rossiya uchun imtiyoz berishi mumkin. Yetakchining so'zlariga ko'ra, Yevropa ittifoqi sammitida 18 davlat rahbari ushbu hujjat haqida fikr bildirgan va ko'pchilik rejani ma'qullagan. Shuningdek, Ukraina Shimoliy Atlantika tuzilmasiga taklif olmasdan ham 2-chi tinchlik sammitiga tayyorgarlik ko'rishini ma'lum qilgan. Shu qatorda jang maydonidagi urush va yo'qotishlar davom etmoqda. Ukraina xalqaro dengiz tashkilotiga Odessa portlariga xalqaro kuzatuv missiyasini yuborishni so'rab murojaat qilgan. Shuningdek, Rossiyaning fuqarolik kemalari va don omborlariga hujum qilib dunyodagi millionlab odamlarni ochlik xavfosiga qo'yayotganlikda aybladi. Ushbu hafta Rossiya kuchlari Donetsk va Lugansk viloyatlarida Ukrainaning bir nechta qishloqlarini egallab olgan. Hafta oxiriga kelib rus kuchlari Ukrainaning janubidagi Nikolay viloyatidagi energetika infratuzilmasiga hujum qilib, tunda 56 ta dron va 1 ta raketa uchirdi. Ukraina jangchilari payshanba kuni uchirilgan Rossiyaning 136 ta uchuvchisiz uchoqlardan 51 tasini urib tushirgani ma'lum. Mudofa vaziri Rustam Umirovga ko'ra, yaqin kelajakda Norvegiya Kiyevga 6 ta F-16 qiruvchi samolyotlarni yetkazib berish kerak. Zelenskiy diplomatik safarlarda hamin qadar harbiy yordam olishga erishayotgani ma'lum.